Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana bugun Jizzax viloyatiga Real mototsiklimiz dastavka qilib olib keldik. O'sha kredit asosida oldi. Kreditni olish uchun mahallada hokim yordamchisi bor. O'shanga borib ariza topshirasizlar, yagona darchadan elektronni ключ parol olib Telegramdan tashlab bersalaringiz, shartnoma qilib yetkazib beramiz. O'zbekiston bo'ylab zakazlarni qabul qilamiz, dastavkalarimiz bepul. Narx 33 ming so'm bo'ldi, tenti bilan. Bo'ldi, itaravering sizlar. Faqat pastidan bosib turish kerak. Ha, chekkadan bosib turing, chekkadan. Siz bunisini bosib turing. Davay. Turdiga kelin. Bormiz, bormizga shoqlaymiz, to'g'rimiz. Orqasidan itaring sizlar orqasidan. Ha, davay. Turinglar, kelin. Ha, ha. Sog'ing. Ha. Balon to'g'ri keldimi? Bo'ldi, normal ketyapti. Davay. Bo'ldi, bo'ldi, sekin tushiraveraman. Million so'm bo'ldi narxi, 200 kublik motor, 100 kilometrga 4 litr benzin yoqadi. Kuzovlari 1.40 ga 2 metrlik kuzov. Panejni poyshinalari ham bor. Mana panejni poyshinalari bor do'stlar, o'sha oldi ko'rinish holatlari. Bakiga 18 ta benzin ketadi. 1.5 tonna yuk oladi. Kimga shunaqa mototsikl qiziq bo'lsa, bemalol aloqaga chiqasizlar do'stlar. Dastavka qilib yetkazib beramiz. Tushunmagan joylar bo'lsa, telefon orqali tushuntiramiz. Mana ishq ko'rinish holatlari tentdi. Onusi kaskasi, damkrat, ключ, kaska, magnitofon, zapas balon qo'shib beramiz. Motor qismiga 2000 km garantiya beramiz.